Bu uy vibe'ini yosh katta ota-onalarimiz zo'r tushunishadi, chunki qaranglar qanaqangi shinamgin uyimizni, haqiqiy o'sha milliy o'zbekona uyimizni berib turibdi. Tepada uchta bolxonamiz bor ekan, o'tgan hech kim kirmagani uchun olib o'tirmaymiz va ayvonni qaranglar qanaqangi kattaligiga. Bu yerda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz mavjud ekan va mana bu asosiy eshikdan bu yerda 3 ta xonaga o'tiladi. Chap tarafda ko'rishinglar mumkin, kattagina ayvon qilib qo'yilgan. To'g'rida esa mehmonxonamiz va u yerda ham qaranglar qanaqangi katta, chiroyli bo'lib turibdi va bu yerdan chiqishlar bilan o'ng tarafda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalnimiz bor ekan. Uyimizni tashqi tarafdan ko'rinishini ko'rishinglar mumkin, juda ham fayzli va chiroyli xonadon ekan. Endi bu tarafda o'sha yerto'la qismlari vanna oshxonalari qilingan ekan. Endi qorong'i bo'lgani uchun yaxshi tushmadi, olib o'tirmadik va bu yerda ham ko'rishingiz mumkin, kattagina yer qismiga ega bo'ladi. Umumiy 8 sotu maydonga qurilgan. Va bu yerda darvozaxona bo'lib yurganingizda o'zini garaji qilib qo'yilgan ekan, mashinalarni qo'yish uchun va oshxona qismiga ham mashinadan o'tsanglar bo'ladi va bu yerda ham pastda kichkina bir o'zini ayvoniga ega bo'lar ekan. Qadrdonlar, mana sizlar bilan uyimizni ham ko'rib chiqdik. Menimcha sizlarga ham yoqtirib deb o'ylayman. Fasad razmeriga to'xtaladigan bo'lsak, umumiy 20 metr tashkil qiladi, uzunasiga esa 40 metr bo'ladi. Shunaqasiga umumiy 8 sotun tashkil qiladi. Kommunikatsiyaga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet deysizlarmi? Hech qaysidan muammo yo'q ekan. Hattoki kanalizatsiya uchun ham mana turba tashab qo'yilgan. Ko'chib kelishlargacha tayyor holatda bo'lib qoladi. Atrofida maktab, bog'cha, masjid deysizlarmi? Hammasi yaqin ekan, hech qanaqa muammo yo'q. Manzilni tushuntiradigan bo'lsam, Toshkent tumani Yunusobod ko'chasida joylashgan bo'ladi. Mo'ljal sifatida eski Sho'ro bozorini olsanglar bo'ladi. Umumiy narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 195 ming narx qo'yishgan. Tepasiga pul bilan kelsanglar, albatta kelishtirib beradigan joylari bo'ladi.